Elektrli, aqlli alyuminiy ayvon. Zamonaviy hovlidagi yangi davrning boshlanishi. An'anaviy va eski uslubdagi ayvonlarni unuting. Bu aqlli tizim sizga bir tugma bilan qulaylik yaratadi. Quyoshli kunda ochiladi, yomg'ir yog'sa avtomatik tarzda yopiladi. Ayvonimiz aqlli tizimga ega bo'lgani sabab qo'limdagi pult orqali ochib yopiladi. Endi qo'lda ochib yopishning hojati yo'q. Yorug'likni va haroratni nazorat qiluvchi tizim sizni tashqi makoningizni qishda iliq, yozda esa salqin qilib beradi. Ayvonimiz to'liq alyuminiydan tayyorlangan. 30 yil davomida o'z shaklini yo'qotmaydi, zanglamaydi va rangi o'chmaydi. Kuchli shamol va qor bo'ronlariga chidamli. Fluorokarbon qoplama bilan bezatilgan. Soddaligi va light luxury uslubi uni villalar, bog'lar, kafe, terrasalar uchun ideal tanlovga aylantiradi. Bu ayvonimiz oilaviy dam olish hamda do'stlar davrasi uchun suv o'tkazmaydigan rozetka, Bluetoothli dinamika va shamolga chidamli kuchli tizim orqali siz har qanday ob-havoda ham o'zingizga qulaylik yaratib, ochiq osmon ostida dam olishingiz mumkin. Shuningdek, biznes muhit uchun ham juda mos keladi. Restoran, mehmonxona yoki kafe uchun juda ham xos, shinam va zamonaviy ochiq makonni kashf qilib beradi. Elektrli aqlli alyuminiy ayvon. To'rt fasllik qulaylik, hashamat hamda ko'rkamlik, zamonaviylik uyg'unligi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.